Salam dostlar, Kabira Akademi kanalıga hoş gelibsiz. Sizler bilan Nasibe Sevgi'nin Els kitabiga doir matnlarni o'qib tarjima qilishda davom etamiz. Bugungi matnning nomi Alexander Dumas, ya'ni Alexander Dumas haqidagi matn bilan tanishamiz. Dastlab bu matndagi eng asosiy kerakli so'zlarni aytib o'taman, ularni yozib yodlab olishingiz tavsiya etiladi. Novel, roman, play, piyesa. Filled with, biron bir narsa bilan to'la bo'lish, action, harakat, clever, aqlli, talk, gap, jumla, critic, tanqidchi, literature, adabiyot, sometimes, ba'zan, carelessly, e'tiborsizlik bilan, historically, tarixan, inaccurate, noto'g'ri, several, bir qancha, failure, muvaffaqiyatsizlik. King, qirol. Produce, ishlab chiqarmoq. Great success, judayam zo'r muvaffaqiyat. Prominent, mashhur. Nearly, deyarli. Attention, e'tibor. Vivid, aniq, yorqin. Historical, tarixiy. The best, eng yaxshi. Hire, ishga yollamoq. Collaborators, hamkorlar. Add, qo'shmoq. Here and there, ayrim joylarda degan ma'noni bildiruvchi fraza hisoblanadi bu so'z. Plot, sujet. Charm, joziba. Popular, mashhur. Name, ism. Never, hech qachon. Appear, paydo bo'lmoq. Title, sarlavha. Omission, tushirib qoldirish. Practice, odat. Bu so'zni shug'ullanmoq ma'nosidan tashqari odat, udum ma'nosi ham bor. Bu yerda aynan mana shu ma'noda kelmoqda. Earn, pul ishlamoq. Vast, juda ham katta. Faster, tezroq. Elect, saylamoq yoki saylanmoq. Fulfill, amalga oshirmoq. Demak, matnni o'qib tarjima qilishni boshlaymiz. The novels and plays of Alexander Dumas are filled with action and clever talk. Alexander Dumas'ning romanlari va pyesalari harakat bilan va juda ham aqlli jumlalar bilan to'lgan. Some critics, however, have said that Dumas' work is not good literature because it is sometimes carelessly written and historically inaccurate. Ammo ba'zi bir tanqidchilar aytganki, Dumas'ni ishlari, asarlari yaxshi adabiyot emas, yaxshi asarlar emas, chunki ular ba'zida e'tiborsizlik bilan yozilgan va tarixan noto'g'ri deb ba'zi bir tanqidchilar Alexander Dumas asarlarini tanqid qilgan ekan. After several failures as a playwright, Dumas wrote a play about the king called Henry III. Bir qancha muvaffaqiyatsizliklardan so'ng, ya'ni pyesa yozuvchisi sifatida, pyesalar yozuvchi sifatida bir necha marta muvaffaqiyatsizlikka uchragandan so'ng, Dumas Henry III nomli qirol haqida pyesa yozdi. It was produced in Paris in 1829 and was a great success. U 1829-yil Parijda ishlab chiqarilgan va u juda ham katta muvaffaqiyat bo'lgan. Muvaffaqiyatga erishgan ekan aynan mana shu Henry III haqidagi pyesa. Dumas became prominent as one of the leaders of the Romantic movement. Romantik harakat, ya'ni adabiyotdagi bitta harakat hisoblanadi. Aynan mana shu harakatning lideri sifatida juda ham mashhurlikka erishdi. In the 1840s, Dumas turned nearly all his attention to writing vivid historical novels. 1840-yilda Dumas o'zining deyarli barcha e'tiborini tarixiy jihatdan yorqin bo'lgan, aniq bo'lgan romanlar yozishga qaratdi.
the best known are the Three Musketeers and the Count of Monte Cristo. Bulardan eng mashhurlari Uch mushketyor romani va Monte Cristo grafi deb nomlanar ekan. Dumas hired collaborators, added material here and there to their work, and changed the plot and characters, giving the works the charm and the movement that made his novels popular. Dumas hamkorlarni ham yollagan ekan, ular asarlarni ayrim joylariga materiallar qo'shgan ekan va aynan mana shu hamkorlar sujet va xarakterni o'zgartirgan ekan, ya'ni aynan mana shu o'zgartirish orqali bu asarlarga joziba qo'shgan ekan va natijada mana shu romanlar mashhur bo'lgan ekan. Collaborators' names never appeared on the title pages of these works, but this omission was a practice of the day. Mana shu hamkorlarni ismlari hech qachon bu asarlarning sarlohasida paydo bo'lmagan, ya'ni ko'rsatib o'tilmagan. Ya'ni bu asarlarda bu hamkorlarni ham hissasi bo'lgan, chunki ular asarda o'zgartirib, ularga joziba qo'shishga, yana ham qiziqarliroq qilishga harakat qilgan ekan, lekin aynan mana shu hamkorlarning ismi asarlarni sarlohasida berilmagan ekan, lekin bu tushirib qoldirish, ya'ni hamkorlarni hissasini, xizmatini yozmaslik o'sha davrdagi bir udum hisoblangan ekan. Dumas earned vast sums, but he spent money faster than he earned it. Dumas juda ham katta pul ishlab topgan, lekin u ishlab topganidan ko'ra ko'proq, tezroq pul sarflar edi. His wish to be elected to the French Academy was never fulfilled. Uning Fransiya Akademiyasiga saylanish orzusi hech qachon amalga oshmagan. Demak, bu matn bilan tanishib oldik. Endi aynan mana shu matnga doir berilgan multiple choice savollari bilan tanishamiz. The novels and plays which Dumas wrote, Dumas yozgan romanlar va pyesalar are not worth reading because they are not good and too tedious to keep the reader interested. Bu asarlar o'qishga arzimaydi, chunki ular yaxshi emas va o'quvchini qiziqtira olmaydi, chunki o'ta zerikarli deyilyapti. Bu o'qishga arzimaydi deb aytilmagan. To'g'ri, mana bu yerda ba'zi bir tanqidchilar juda ham yaxshi asarlar emas, ba'zan e'tiborsizlik bilan yozilgan, tarixan noto'g'ri deb tanqid qilgan, lekin o'qishga arzimaydi deb aytilmagan. Bu javobni ololmaymiz. O'ta zerikarli ekanligi ham aytilmagan. Demak, bu javobni ololmaymiz. Create a true and precise portrayal of the lives of prominent historical figures. Tarixiy mashhur shaxslarni aniq tasvirlab bera olgan, aniq portretini yarata olgan deyilyapti. Tarixiy shaxslardan faqat Henri III haqida asar yozganligi haqida ma'lumot bor, lekin yana qanday mashhur insonlar haqida asarlar yozgan yoki ular mashhur bo'lganmi yoki yo'qmi, bu haqida ma'lumot yo'q. Buni ham ololmaymiz, chunki faqatgina bitta Henri III berilyapti, lekin boshqa tarixiy shaxslar, boshqa insonlarning hayoti haqida aytilmayapti. Shuning uchun ham bu javobni ololmaymiz. Have been criticized by some literary authorities as being inferior in quality. Sifati unchalik ham kuchli emas, yaxshi emas, past darajada deb ba'zi bir insonlar tomonidan tanqid qilingan deyilyapti. Bu javob to'g'ri javob bo'ladi. Not good so'zi yaxshi emas ma'nosini bildiradi. Inferior so'zi ham unchalik yaxshi emas ma'nosini bildiradi. Criticize tanqid qilingan so'zni o'rniga bu yerda ba'zi bir tanqidchilar aytganki deb aytilyapti. Ya'ni ular tanqid qilganki ma'nosida kelmoqda. Shuning uchun ham criticized so'ziga to'g'ri keladi.
Demek C cevap doğru cevap oladı. Kendi variantlarını hem korup otamız. Are full of dialogues but not much happens in them. Diyaloglarga tola, lekin ularda ko'p narsa sodir bo'lmaydi, deyilyapti. Mana bu yerda action, ya'ni turli xil harakatlar bilan, voqealar bilan tola, deyilyapti. Shuning uchun ham bu javobni ololmaymiz. Tend not to have very strong or realistic plots. Bu asarlarda real bo'lgan, kuchli bo'lgan syujetlari yo'q deyilyapti. Lekin bunday ma'lumot berilmadi. Faqatgina Dyuma yollagan ba'zi bir hamkorlar syujetga o'zgartirish kiritganligi aytildi. Shuning uchun ham bu javobni ololmaymiz. Demak, C javob to'g'ri javob bo'ladi. Dyuma's first success, Dyuma'ning birinchi muvaffaqiyati was with a novel rather than a play. Roman bilan bo'lgan, pyesa bilan emas, deyilyapti. Bu javobni ololmaymiz, chunki mana bu yerda birinchi muvaffaqiyat haqida ma'lumot berilyapti. Bu ham bir pyesa edi, roman emas edi. Shuning uchun ham E javobni ololmaymiz. Occurred during the romantic period in literary history. Adabiy tarixni romantik davrida sodir bo'lgan deyilyapti, lekin bunday ma'lumot aynan qaysi davrda sodir bo'lganligi aytilmadi. Faqat bu inson romantik harakatni bir lideri bo'lganligi aytildi, lekin aynan mana shu davrda sodir bo'lganligi aytilmadi. Bu javobni ololmaymiz. Came when he started being attentive to his work. U qachonki o'z asarlariga e'tiborli bo'lganda birinchi muvaffaqiyatga erishdi, deyilyapti. Ba'zi bir tanqidchilar uni e'tiborsiz deb tanqid qilganligi aytilgan, lekin aynan attentive bo'lgandan so'ng muvaffaqiyatga erishdi degan ma'lumotni o'qimadik. Demak, bu javob ham bo'lmaydi. Was with his novel The Three Musketeers. Üç müşketiyor romanı bilen bölgen değil yaptı. Lekin piyasa bilen bölgenliğini okudik. Came with a play written about a royal figure. Krali hanadanıge ait insan hakkında piyasa yazgende birinci muvaffaqiyatga erişti değil yaptı. Bu cevap doğru cevap oladı. Çünkü bana bir yerde aytır yaptı. Bir qancha marotaba muvaffaqiyatsizlikka uchradi va Henry 3 nomli qirol haqida pyesa yozdi va aynan mana shu pyesa juda ham katta muvaffaqiyatga erishdi, deyilyapti. Demak, historical figure bu, ya'ni royal figure qirolli xonadoniga mansub inson ma'nosida king called Henry 3 so'zi kelmoqda. Demak, ikkinchi savolga to'g'ri javob I javobi bo'ladi. The passage tells us that Alexander Dumas paid critics and others to give his work good reviews. Tanqidchilarga va boshqalarga o'z nazarlariga yaxshi fikrlar bildirish uchun pul to'lagan, deyilyapti. Lekin pul to'laganligi haqida, uni asarlariga yaxshi fikrlar bildirish haqida o'qimadik. Bu javobni ololmaymiz. Never credited those who worked on his novels alongside him. U bilan birgalikda romanlar yozishda ishlagan insonlarni hissasini ta'kidlab o'tmagan, deyilyapti. Bu to'g'ri javob bo'ladi, chunki mana bu yerda o'qidik. Bir qancha hamkorlari bo'lgan, ular ham yordam bergan va natijada asarlar mashhur bo'lgan, lekin asarda sarlavhasida bu insonlarning nomi qayd etilmagan, hech qachon ko'rinmagan. Bu o'sha davrdagi bir odat hisoblangan ekan. Demak, B javobi to'g'ri javob bo'ladi. Credit so'zi biron bir insonni hissasini ta'kidlab o'tmoq, sharaflamoq ma'nosini bildiradi. U bilan birgalikda ishlagan so'zi collaborators, ya'ni hamkorlar ma'nosida kelmoqda. Shuning uchun B javob to'g'ri javob bo'ladi. Keyingi variantlarni ham ko'rib o'tamiz. Co-authored several novels with others of equal status. U bilan bir xil darajadagi insonlar bilan birgalikda asarlar yozgan, deyilyapti. Lekin qanday darajadagi insonlar bilan romanlar yozgan? Bu narsa haqida ma'lumot berilmadi. Adapted legends and other stories for his novels. O'zining romanlari uchun ba'zi bir afsonalarni va hikoyalarni moslashtirgan, deyilyapti. Lekin bunday ma'lumot umuman berilmadi.
achieved all his goals and died an extremely wealthy man. Barcha orzularga erishdi va juda ham boy inson sifatida vafot etdi deyilyapti. Ko'p pul ishlab topgan ekan, lekin ishlab topgandan ko'ra tezroq pulini sarflab yuborar ekan. Shuning uchun ham o'ta boy bo'lgan deb hisobla olmaymiz. Uni Fransiya akademiyasiga saylanish orzusi hech qachon amalga oshmagan ekan. Shuning uchun ham barcha orzularga erishgan deb ola olmaymiz. Demak, A javob ham xato bo'ladi. To'g'ri javob B javob bo'ladi. Shuning bilan bugungi darsimiz tugadi. Xayr, sog' bo'ling. Video foydali bo'lgan bo'lsa, videoga like bosishni unutmang. Videoga bo'lgan fikrlaringizni izohlarda kutib qolaman. Xayr, sog' bo'ling.